musulmon, mo'min insondan so'ra. Nimaga Allohga itoat qilasan? Seni bo'yinsunishlikka nima majbur qiladi? U aytadi, men ishonaman deydi. Allohning borligiga ishonaman. Uni yakkaligiga ishonaman. Meni mukofotlab jazolab qo'yishiga qodirligiga ishonaman. Qiyomatga ishonaman. Jannat, do'zaxga ishonaman. Birovga zulm qilsam, shu dunyoda o'zida menga jazo kelishiga aniq ishonaman. O'shuning uchun itoat qilaman Allohga deydi. Undan yana so'raysan, nima uchun ko'zingni tiyasan? Nimaga qulog'ingni, boshqa a'zolaringni tiyasan? U aytadi, men Allohga bog'langan bandaman. Agar shu a'zolarimni tiymasdan gunoh qilsam, Allohdan uzilib qolaman. Bunga ham ishonaman. O'shuning uchun uzilib qolishni xohlamasdan gunohlardan tiyilaman deydi. Modomiki bandani Allohga bo'lgan ishonchi bor ekan va ana shu ishonchi as-siqosi kuchli ekan, bunday banda har qanday Allohni norozi qiladigan narsadan osonlik bilan kecha oladi.